Econoxda shunaqa rangini ko'rganmisiz? Buni qarang. Ayolingizga yo singlingizga yo onangizga mashina qidirib yuruvdingizmi? Shuni sovg'aga bosib yuborsangiz bo'ladi. Состояние si o'zi yaxshi ekan, a? Kapotlar tosh tegmagan. Va. Капиталка bo'libdi ekan lekin, ha aka? Bir bor yuvgan. Ha, капитальный мойка bo'lgan. Biron Lekin joyga toshcha poshcha rangi boshqacha, ha, aka. Buferigacha родной краска aka, bu plastmas bu родной краска. Краска si yo'q biron joyga. Buni tomini полный mana shu yergacha qora qilib yuborsa-ku, Oo. mana shu yergacha mana. Bu yog'i Bunaqa rang ham yo'q. Na Salon ichini to'shlangan, o'ynab, xalq Ha. maza qilsin. Bu aka полный full, ha? Полный full 472 millionligi. O'zi состояние si ham zo'r ekan-ku aka. Bomba mashina deyapman aka, bitta qo'l, ikkinchi qo'l biz oldik mashina. Yo'q, hisob ma'lumot Ha, to'g'risida. ha, aynan техпаспорт ham. E, mashalloh. Bagajlarni oching. Sem sem открой. Vakuum bor ekan orqasida. Bitta ha, bagaj vakuum. Запаска tushmagan. Machach. Buni qarang qanaqa turibdi. Zo'r. Qidirgandingizmi? Plastmaslarni ham o'ziniki Aka, kiradi. zo'rmisiz? Sog'lar yaxshi, charcha. Assalomu alaykum, charchamang. Mягкий balonlar, Mana balonlar yangi ekan. Порог lari bor, galogen bor. Hamma narsasi bor mashina. Qancha qo'yamiz aka buni? Lekin rangi zo'r ekan. Rangi yo'q, bunaqa rang lekin. Zo'r. Axtarib yurgan odamlar bor rangi. Qancha mana ayoliga yo onasiga olib beraman deganlar Buni bor. 27 deyapmiz, xayr bir nima kelishtirib beramiz aka. Aka, oxirgi narx qancha? Точка si 26 mingga beramiz aka. Yana tushaylik aka. Yo 26 ming zo'r. 26 dan pastroqqa tushadi. Hay telefon qilsin gaplashamiz. Qarang, ha shunday ayollarga-da. Agar sizga masalan o'g'lingiz подарка qilsa agar, xursand bo'lardingizmi? Обязательно. Qarang, shu uchun ham aytyapti. Shu uchun kelganman, o'g'lim Equinox olib beraman deyapti menga. Mana shuni bo'lsang. Tug'ilgan kunimga. Narxini yakson qilib bo'ldim уже. Qancha qildingiz? 20 6 mingga. 26 ming qildi. Agar siz olaman desangiz, yana ham savdo qilib beraman siz uchun. Zo'r, ayol kishiga zo'r, yana full ekan. Aka, 26 ming mayli qo'yaymi? Karishta o'zidan mana shuni onasiga yoki singlisiga Internetdan telefon qilsa chiroyli qilib beramiz. Arzon qilib berasiz. Bitta qo'l mashina, bitta qo'l. Nomer telefoningizni ayting. 91lik 541 0010. 500 Выкуп, hamma narsa bor. 91lik 541 0010. Ana, mana bosingizlar. Mana ayol kishiga o'zi mana yoqib, sizga yoqdimi? Ha, menga yoqdi judayam. Chiroyli ekan. Videoga tushyapsiz xolajon, farqi yo'qmi? Заказ Videoga bo'ldi, hamma ko'radi. Заказ dan bo'ldi. Sog' bo'lingizlar do'stlar. Заказ dan bo'ldi.